Chortoqning so'lim va osoyishta go'shasida joylashgan Ash-Shafi diagnostika va davolash sihatgohi nafaqat shifo, balki mehr va e'tibor markazi. Bu yerda malakali mutaxassislar, nevropatolog, kardiolog, gastroenterolog, urolog va lor sizning sog'ligingiz uchun xizmatda. Zamonaviy laboratoriya, fizioterapiyaning barcha turlari, ozon terapiyasi, massaj hamda tabiat in'om etgan shifobaxsh mineral suvlar orqali davolash amalga oshiriladi. Markazda dam olish va sog'ayish uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Uch mahal issiq ovqat xonagacha yetkaziladi. Bemorlarga g'amxo'rlik bilan yondashiladi. Manzil: Chortoq tumani, Beshkapa mahallasi, Oqtikan mavzesi, Ash-Shafi mehr va shifo g'amxo'rlik uyi.